Tony Ferguson faoliyatim tugadi mi? Bu faqat boshlanishi. MMA jangchisi Tony Ferguson so'nggi janglarida yomon natijalar qayd etayotganiga qaramay, faoliyatini yakunlamoqchi emasligini bildirdi. Ferguson AQShning Houston shahrida UFC 262 musobaqasida Benil Dariushga yutqazdi. Ushbu mag'lubiyat Tony uchun ketma-ket 3-inchisi bo'ldi. Hali hech narsa tugamadi. Biz endi boshlaymiz. Ketib bu tentaklarga dam beraymiz. Yo'q, faqat mening navbatimda emas. Endi meni jahlim chiqdi, deb yozdi Ferguson Instagram sahifasida. Fergusonning mag'lubiyat seriyasi Justin Gaethje bilan bo'lgan kurashdan boshlandi. Keyin Ferguson eng og'ir zarbalarini o'tkazib yuborib, muddatidan oldin mag'lubiyatga uchradi. Tony Charles Oliveira bilan kurashda ham mag'lub bo'lgandi. Fergusonning so'nggi g'alabasi 2019-yilning iyun oyiga to'g'ri keladi. O'shanda u Donald Cerrone'ni nokautga uchratgandi. Habib Nurmagomedov Dog'iston rahbari bo'lishi mumkin. Olimpiya o'yinlari g'olibi Svetlana sobiq UFC chempioni Habib Nurmagomedov haqida fikr bildirdi. Basta Habibni madaniyat vaziri bo'lishi mumkinligi haqida gapirdi. Biroq Habib uchun bu soha umuman teskari. U sport, din va boshqaruvlarni yaxshi biladi. Habib bemalol Dog'iston rahbari bo'lishi mumkin, dedi Olimpiada chempioni. Checheniston rahbari Ramzan Kadirov, yengil vazn toifasida sobiq UFC chempioni Habib Nurmagomedov, amerikalik MMA jangchisini osonlikcha mag'lub etishi mumkinligini aytdi. Nurmagomedov Ferguson jangini tashkil etishga 5 marotaba harakat qildi, ammo har safar bu turli sabablarga ko'ra to'xtatildi. Habib Fergusonni o'ldiradimi? Ha, roziman. Ferguson umuman sportchi emas, u Makgregor emas. U umuman sportchi emas, u shunchaki loyiha. Ular show tomoshalar qilishmoqda. Endi ular Ferguson va Makgregorga qiziqish bildirishmayapti. Ularga kuchli raqiblar berishadi va ular yutqazishadi. Endi UFC turli manfaatlarga, har xil chempionlarga ega. Eskilar allaqachon charchagan, dedi Kadirov intervyusida. Habib Nurmagomedov Jiyan Usmonning navbatdagi jang sanasini e'lon qildi. Yengil vazn toifasida sobiq UFC chempioni Habib Nurmagomedov faoliyatini Bellator promotionida tashkil etilayotgan Jiyan Usmonning navbatdagi jangi sanasini e'lon qildi. O'z huzur halovating uchun mashg'ulot o'tkazish naqadar yoqimli. Ilgari vaqt bor edi. Hozir esa lahzalar. Usman 30-iyul kuni AQShda bo'lib o'tadigan navbatdagi jangiga to'liq tayyorgarlikni boshladi, deb yozgan Habib Instagram sahifasida. Eslatib o'tamiz, Usman Nurmagomedov 3-aprel kuni AQShda bo'lib o'tgan Bellator 225 da debyut jangini Michael Hamelga qarshi o'tkazib, hakamlarning bir ovozdan bergan qarori bilan g'alaba qozongandi. Aleksandr Emelyanenko Habib faqatgina bitta kuchli jangchiga qarshi oktagonga ko'tarilgan. Rossiyalik mashhur MMA jangchisi Aleksandr Emelyanenko Habib Nurmagomedov haqida fikr bildirdi. Agar yaxshilab e'tibor bersak, Habib deyarli kuchli jangchilarga qarshi oktagonga ko'tarilmagan. Unda faqatgina bittagina jiddiy raqib bo'lgan, Conor McGregor. Faqatgina shu jangchi jiddiy bo'lgan. Qolgan raqiblar esa nomi chiqmaganlar edi. Uning rekordi 29-0. 29 ta nomi chiqmagan jangchilar. Qolaversa Hamzat Habibni mag'lub etishi mumkin. Uning bitta zarbasi orqali Habib nokaut bo'lishi mumkin. Hattoki mening faoliyatim davomida ham shunday xatolar bo'lgan. Habib unga qarshi jang qilmasligi mumkin, chunki mag'lub bo'lishdan qo'rqadi, dedi Aleksandr Emelyanenko. Eslatib o'tamiz, bir necha kundan beri Habib va Hamzat haqidagi gap-so'zlar davom etmoqda. Siz nima deb o'ylaysiz? Habib va Hamzat jangi bo'ladimi? Bu haqida fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qisqacha video sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lib qolishni so'rab qolardik. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.